Assalomu alaykum, do'stlar. Mana shu yerda turib video qilishga majbur bo'ldim. Pastda tursam, hammasini ko'rsata olaman, do'stlar. Video uzun bo'lib ketdi. Mana shu ko'rib turgan ход laring, do'stlar, bu dachaga o'zi bitta семья kerak. Hozir tushuntiraman. Mana shu ход laring, do'stlar, bunga отдельный bitta odam kerak. Отдельный olamiz. Oyligi 200 ming. Ikki etajli hotel katta trassani bo'yida bo'lganligi uchun, do'stlar, отдельный odam kerak. Hotel qurib qo'ygan. Bu dachaga hovuzlari bor, baliq tashlab qo'ygan, o'shalarga qarashli. Bu dachaga отдельный bir семья kerak, 330 ming, do'stlar. Bu hotelga qaraganga 200 ming to'laydi, do'stlar. Faqat aniq, реальный ishlaydigan odam murojaat qilsin. Videolarimizni ustilariga yozib tashlashimiz sababi, do'stlar, hamma olib turib qo'yyapti, do'stlar, qo'ymasin degan maqsadda. Bizni videolarni boshqa olib turib, meni sotdi degandek qilib, ular sotib pul ishlayapti, do'stlar. Menga uni farqi yo'q, do'stlar. Gapirib, gapirib charchaganmiz. Shuning uchun menga aloqaga chiqmoqchi bo'lsalar, +79 16 199 38 94. Mana shunga aloqaga chiqasizlar, shaxsan o'zim Telegramdan javob beraman. Mana shu ko'rib turgan joylaring. Xolasi mana shu семья ni o'zi borib turib, xolasini o'zi mana shu yonida hotelda ham qarasa bo'ladi. Uni o'sha 200 ming pul ham bu семья ga beriladi. O'zini oyligi 300 ming, yana bu 200 ming beriladi. Xolasin отдельный bir семья borsin, xolasini o'g'li voyaga yetgan bo'lsa, o'sha birga borib qarasin, do'stlar. Mana ko'rib turgan joylaring, bu qiyin ishni o'zi yo'q, do'stlar. Buyog'i o'rmon, bu taraflari hammasi, u qiyin ishni o'zi yo'q, do'stlar. Faqat aniq, реальный ishlaydigan odam murojaat qilsin. O'ynab kulib bir семья emayapti. Xolasin bir семья borsin, yoniga boshqa odam, bitta odam qo'yib. Обязательно bitta joydan bo'lishi shart emas. Отдельно odam bizda bor, do'stlar. Семья boramiz, biz unga qaramaymiz desam, bizda odam bo'ladi, biz uni qo'yib beramiz. Xolasin отдельный bitta odam bo'lsa, hotelga qo'yib beramiz. Faqat menga aloqaga chiqmoqchi bo'lsalaring, +79 16 199 38 94, o'shanga aloqaga chiqasizlar, do'stlar. Mana shu ko'rib turgan joylaring. Семья ni oyligi 330 ming, bu hotelga qaraydigandiki 200 ming, do'stlar. Faqat aniq, реальный ishlaydigan odam murojaat qilsin, документ kerak emas.